bismillahi ismi zamir shaxs otlari zamir deb so'zlovchi men tinglovchi sen va o'zga shaxs u o'zga shaxslarni anglatuvchi ismlarga aytiladi demak eslab qolamiz zamir nima deilsa, so'zlovchiga tinglovchiga va o'zga shaxslarga qo'yilgan ismlar shuni bilib qolamiz shuni bilib olamiz va yana zamir deilsa, darrov hayolingizga kelsin bularning hammasi ism ism turiga kiradi masalan ana men degani anta sen degani ya'ni ana so'zlovchiga mana men gapiryapman ana men tinglovchi anta sen o'ziga shaxs h u tushunarli zamir nima deyilsa tinglovchiga so'zlovchiga va o'ziga shaxsga qo'yilgan ismlar deyiladi ular nima deyilsa ana anta huvahiya ya'ni men sen u bizlar biz ikkingiz u ikkingiz uni seni mana shularni arab tilida zamirlar deyiladi shaxslarni anglatuvchi zamir ismlar shaxslar jinsiga ko'ra ikki xil bo'ladi muzakkar va muannas ya'ni arab tilida o'zi ikki xil jins bor biri muzakkar bu мужскоy rod ikkinchisi muannas u jinский rod ya'ni muzakkar erkaklarga dalolat qiladigan ism muannas ayollarga dalolat qiladigan ism yoki fe'l hop mana yoningizda bir, bir erkak kishi yani tursa sen demoqchi bo'lsangiz antan ishlatasiz muzakkar erkak kishi turgani uchun siz antana ishlatasiz. ana endi ayol kishi tursa yoningizda sen demoqchi bo'lsangiz anti qilib tni isi bilan aytasiz u muannasga tegishli yoki yoningizda bir erkak kishi tursa u demoqchi bo'lsangiz huani ishlatasiz muzakkarga tegishli ayol kishi tursa hiyani ishlatasiz ma'nosi bir xil faqat bu muzakkarga bu muannasga ma'nosi bir xil ikkalovini bu muzakkarga bu muannasga mana shuni aytyaptilar mana shu shaxslarni anglatuvchi zamir ismlar mana shu zamir ismlar bular ko'p hali zamir ismlar shaxslarning jinsiga ko'ra ikki xil bo'ladi muzakkar muannas buni tushuntira oldim degan umiddaman jinslarda de bo'ladi ho'p muannas ayol jinslarda bo'ladi son jihatidan esa mufrat birlik tasniya ikkilik va jam ko'plik shakllarda tuslanadi masalan huwa mana mufrat bitta u degani u ikkisi bo'lsa huma bo'ladi agar ular bo'lsa hum bo'ladi shuni aytaptilar. son jihatidan esa mufrat mana huwa bitta u degani Tasniya ikkilik huma u ikkisi degani jam ko'plik hum ular degani mana shu shakllarda tuslanadi deyaptilar Bularning barchasini yodlab olamiz a mana shaxslar 3 shaxs g'oyib o'zga 2 shaxs muhatob deyiladi 1 shaxs mutakallim deyiladi bularni yodlab olamiz a e? bularni yodlab olamiz. olamizbir 3 üç, shaxs g'oyib 2 shaxs muhatob deyiladi arab tilida 1 shaxs mutakallim deyiladi ana endi jins muzakkar erkaklarga dalolat qiladi muannas ayollarga dalolat qiladi muzakkar muannas mufrat birlik degani tasni ikkilik degani jam ko'plik bularni albatta yodlab olamiz hop mufrat mana huva u degani muzakkar erkaklarga dalolat qiladi va uchinchi shaxs g'oyib hiya bu ham ma'nosi bir xil faqat bu muannasga uchinchi shaxs birlik tasne ikkilik u ikkisi degani huma u ikkisi degani demak bu muzakkar muannasda bir xil ishlataveramiz yonimizda ikkita ayol turadimi ikkita erkak turadimi humani ishlataveramiz bu uchinchi shaxsga g'oyibga hum ular bu erkaklarga nisbatan mana muzakkar jadvalga berib qo'yganlar Hum ular yoningizda ko'p erkaklar tursa ular demoqchi bo'lsangiz humni ishlatasiz ana endi ayollar tursa ular demoqchi bo'lsangiz hunnani ishlatasiz Tushunali? hunna ular ana endi ikkinchi shaxsga o'tamiz muxotob, tinglovchi bu ham muzakkar muannasga bo'linadi yuqorida mana aytdim anta sen yoningizda erkak kishi tursa sen demoqchi bo'lsak anta deysiz ayol kishi bo'lsa anti deb qo'yasiz muhoto bu ikkinchi shaxs antuma e, sizlar siz ikkingiz degani erkakka ham ayolga ham bir xil ekan antum sizlar ko'p erkaklar yoningizda erkaklar tursa antumni ishlatasiz sizlar degani agar ayollar tursa antunnani ishlatasiz antunna tni tepasida u bor antunna bo'ladi yozib bering bu yerda sal xato ketib qolibdi antun antunna mana yani, to'g'irladiy sizlar ayollarga nisbatan bu birinchi shaxs mutakallim so'zlovchi ana men muzakkar muannasga bir xil nahnu biz mana jamga tegishli va mufratga tegishli ana men ana endi bu yerda mashq yechamiz buni faqat avvalambor mana buni yodlab bo'lib keyin bu mashqqa o'tamiz hozir bu mashqni qanday yechishni ko'rsataman tushunarli bularni yodlab olamiz hop huva tilmizun huva u o'quvchi huva nima g'oyibmi muxotobmi mutakallimmi birinchidan bu g'uva u degani bu zamir ha zamir nima edi so'zlovchiga tinglovchiga va o'zga shaxsga qo'yilgan ismlarga aytiladi g'uva u degani nima bu g'oyib uchinchi shaxs g'oyib muzakkarmi muannasmi muzakkar, mu, mu muzakkar. birinchi ya'ni mufratmi tasniyami jammi mufrat tilmiz o'quvchi muallimin ana muallimun men o'qituvchiman degani ana nima bu zamir Xo'p, muzakkar muannas bir xil muzakkar muannas tasniya mufrad tasniya jam qaysi biri Mufrad. anta tilmizun sen o'quvchisan anta zamir qanday zamir Ha? mutakallimmi muxotobmi g'oyibmi Muxotob. muhotob muhoto mufrat tasniya jam mufrat muzakkar muannas qaysi biri muzakkar ana shu tepadagi mana bu jadvalni yodlab olib keyin buni tahlil qilamiz al farosu yaudu ot yuguryapti bu yerda yo'q ayal toychoq qayerda xo'roz qichqiryapti addiku mana aliflom kirdi xo'roz degani abdiku ma'nosi bor lekin zamonga dalolat qilmayapti ism yasihu qichqiryapti ham ma'nosi bor ham zamonga dalolat qilyapti fe'l ayasaru ho'kiz qayerda qachon o'qiysan saidu said yugur sinfdan chiq ana aktubu ana nima edi zamir a muxotobmi mutakallimmi g'oyibmi bu mutakallim muzakkar muannas bir xil ha tasniya jam qaysi biri mufrat yasihu u qichqiryapti Huwa zamir mufratmi jammi? mufrat, mufrat. muzakkarmi muannasmi muzakkar ha qaysi biri muzakkar muannasmi muzakkar bo'ladi ana endi mana shundoq qilib oxirigacha shu zamirlar ishtirok etganini o'zimiz yechib boramiz tarjimasini ham iloji bo'lsa qilamiz agar qiynalsak bu, bu mabda oltinchi birinchi kitobini oltinchi darsini berdim oltinchi darsi bo'lishi kerak mana shu yerdan e, zamirlarni topamiz va qanday zamir g'oyibmi mutakallim muhotob uni aytamiz muzakkarmi muannasmi uni aytamiz mufrat jam qaysi biri shuni aytamiz a masalan mana ana arqudu er men yuguryapman degani أنا متكلم مخاطب غائب متكلم مذكر مؤنث برخل مذكر مؤنث بولا يرد مفرد تاسين جام قيس بره مفرد منشون دقيق بارمز بوغني درسم شنة إبارة والله أعلم بالصواب